Qizlar, qizlar, sizlarga hozir zo'r Akbarova modelimizni ko'rsatamiz. Qizlar, ko'rayotganlarda mani eng sevgan modellarimdan biri bo'lib qoldi. Chunki, qizlar, ko'ringlar, figurani четкий qilib qo'yishini, qizlar, man boshqa hech qayerda именно bunaqa qilib taliyani, ya'ni belingizni ingichka qilib qo'yadigan narsani ko'rmagandim. Ko'rayotganlarda bitta kiyishni o'zida shuncha bel ingichkalashdi, qizlar, juda ham chiroyli turibdi. Ko'rayotganlardek son qismlari bilan, bu yerda ko'rayotganlarda bunaqa свеча lari bor, ko'krakni zo'r ushlab turadi. И ko'rayotganlarda bu yerda uchta yo'l, eng asosiysi, ko'ryapsizlarmi? Yo'l orasida, ya'ni katta-katta joylar bor. Ya'ni mana ko'rsanglar bo'ladi. Korsetda ham xuddi shunaqa uchta katta-katta yo'lchalari bor. Ya'ni bu bizaga ko'proq ozishga va ko'proq santimetr ketkazishga yordam beradi. Xullas, bu modelimiz hozir наличие da bor, juda kam kelgan. O'shani заказ qilmoqchi bo'lsanglar, ulgurib olinglar, birinchilardan bo'lishga. Доставка 5 kun bepul bo'ladi. Заказ uchun счёт ga yozinglar. Hamma ma'lumotlarni sizlarga tashlab beramiz. Sizlarni yaxshi ko'raman, qizlar.